Assalomu alaykum aziz obunachilar va yurtdoshlar, qalaysizlar? Mana bugun biz Farg'ona mashina bozoriga keldim. Bugun yakshanba, 21 noyabr kuni. Xudo xolasa chiroyli syomkalar qilib chiqamiz. Aziz obunachilar, kanalimizda yangi bo'lsalaring, yurtdoshlar, videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolasizlar degan umiddaman. Qo'llab-quvvatlab turinglar degan umiddaman do'stlar. Hali kanalimiz yangi, o'shaning uchun kamchiliklarimiz bo'lsa uzr so'rayman. Videonun devamında oxirigacha ko'rishni unutmang do'stlar. Obunachilar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomobilimiz MX pozitsiyasida mana do'stlar ko'rib turibsizlar. Kraskalari ozgina petnosi bor, eshigida bor ekan, mana yon kirillarda bor ekan. Balonlari yangi. Salonlarimizga keladigan bo'lsak, mana salonlarimiz, oyna ko'tarib tushiradiganlarimiz. Rol chivol polik ham yo'q, bor ekan joyida ekan saloni. Ana amagida pullarimiz bor ekan do'stlar. Shunday patrul qismlarimiz. Aka dokumentlar joyida? Arkasını açıp birazını. Haa dostlar, halimiyetten onlaşmayan benzinde yürüyen. Arkasını hareket ediyor musun? Yani zapas kebel olmamız yok iken. Yani arka balonlarımız yenge halette. Yani dostlar, salonu. Aka narxini nechta bilyapsiz? 3600dan ozgina tushib beriladi. 3600dan. Bozor nechta qildi aka? 3200 qilishdi. 3200 qilishdi. 3200 tepasida bitar ekanda? 33,5lar bo'lsa. 33,5lar bo'lsa, xudo xolasa aka, sotilib ketsin. Telefon nomeringiz aka? 99lik. 99lik. 616. 616. 7722. 7722. Dokumentlar joyida? Ha, joyida. General beriladi. Variantga berasmi aka jon? Zor bir oygacha. Bir oygacha. Bir oygacha bo'lsa, bemalol telefon qilinglar, variantga berar ekan. Bozor. Keyingi navbatdagi mashinamiz MX Matiz. Yili necha akajon? 2003-yilda ishlab chiqarilgan-a. Kraskasi qanaqa? Kraskasi bor ekan, atta-batta. Necha foiz endi? 30-40 foiz. Mana do'stlar, oyna ko'tarib tushiradiganimiz saloni. Rollar chiholimiz bor ekan, magnitofonlari bor ekan, salonimiz chihol bor. Poliklarimiz bor ekan. Orqa balonlarimiz bor. Qachon chaqasini? Mana, nechtali? 75 tali. Temir baloni? Skoch ekan, ha? Bo'ldi. Skoch matan zapaskasi bor ekan do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Arqa balonlarimiz ideal holatda yaxshi, mana 1-2 yilga chidab beradi, mana salonlarimiz ko'rib turibsizlar. Bu dokument qanaqa? Dokumenti joyida ekan. Ozgina mantaqa joylari ishlangan joylari bor ekan. Mana do'stlar, motor qismi, redaktor. Akkumulyator qanaqa? Ertalab yurgizish yaxshimi? Ha, yaxshi. Rasxoti yo'qmi? Yo'q, rasxoti. Yili necha buni? Rasxoti yo'q. 2003-yilda ishlab chiqarilgani. Bahosi necha bo'l? 3000 deyapsizmi? 3000 deyapsiz, bu kami bor. Bozor necha qildi? Bozor hali endi. Endi. Telefon nomeringiz? 90 560 2758. Rahmat akajon, bozoringiz bersin. Navbatdagi Matiz avtomobilimiz MX pozitsiyasida. Akajon, yili necha? 2008-yil aka. Kraskasi qanaqa? Polniy svijdi bo'lgan. Polniy bo'lgan. Motorda rasxoti bormi, yo'qmi? Yo'q, rasxotlari yo'q aka. Xadovlari ham yaxshi aka. Metallari bor aka. Dokumenti joyidami? Dokumentlari zo'r aka. Dokumentlari joyida ekan, mana balon qismlari. Bo'ldi. Mana metanimiz bor ekan-a. Tormozimiz bor. Akkumulyator qanaqa? Akkumulyator yaxshi yurishi. Yaxshi, ertalab yurishi yaxshi. Salon qismiga keladigan bo'lsak, uzr opajon-a. Shubiraymi? Yo'q, o'tiravering, o'tiring. Salon qismini bir ko'rsatib o'tib ketaylik.
Ana aytuvlarimiz bor ekan, salonimiz bor. Chol polilar bor. Haqiqat sizlarni. Harqa ko'rinishimiz. Nechtali balon akachon? 65 tali zapaska balon yo'q ekan. Uyda olib beraman. Uyda bor ekan. Nech pul yapsa akajon? Aka oxiri 3000 ga beramiz mana shu mashinani. Chiqarib puli naqdda 3000 ga beriladi aka. 3000 so'm ekan. Telefon nomeringiz? 99 985 40 43. Akajonlar bemalol telefon qilinglar, xudo xolasa. Meninglar nafar meni qilaveraveradi aka. Dokumentlar joyida ekan. Bo'ldi. Notariusga sanoladi. Xo'p akajon. Bozoringiz bersin akajon. Keyingi avtomobilimiz Hyundai. Akajon buni ma'lumotini berib o'tib ketsangiz. 2011-yil aka. 105000 yurgan. 75 tali metanidan ikkita bor aka. Orqa xolodilniklari bor. Bor. Kraskasi qanaqa? Kraskalari albatta bor aka. 11000 dan tushib beramiz. Oxir 10 ga beramiz aka. Motori qanaqa? Motorlari yaxshi, korobkalari. Dokumentlarichi? Hamma yo'q joyida aka. Hamma yo'q joyida. Bunda ketam. Naq pulga sotilar ekan mana do'stlar. Balonimiz. Afarmining. Salon bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Oyna ko'tarib tushundik ichlarimiz, mana salonni qismimiz. Yurgizib ham ko'rsatib ham. Bo'ldi, bo'ldi aka. Yaxshi. Aha. Magazin. Ochinchi akajon. Mana do'stlar, xalavergimiz bor ekan. Bo'ldi akajon, nima qilib ko'ring. Aytpaytida kraska bor dedingiz-a, dokumentlar joyida. Kaltinglari yo'q ekan mashina. Balonlari zo'r. Balonlari zo'r ekan. Ochib mumkin. Yaxshimi? Motor qismiga kelamiz do'stlar. Mana do'stlar, motor qismi. Bu motordan ma'lumot berib o'tib ketsangiz. Salarkali motorda metan qilingan aka. Salarkali motorda metan qilingan. Faqat metanga yuradi aka. Metanga yuradi. Akkumulyatorimiz qanaqa? Yaxshi aka, akkumulyator. Yaxshi. Ham yo'q joyda, rasxoti yo'q. Mashinani motorida muammosi yo'q. Bo'ldi. Bahosini nech pul dedingiz? Oxir 10 ga beramiz aka. Oxir 10 ga berasiz. Afarmi. Bo'ldi. Dokumentlar joyida. Telefon nomeringiz akajon? Bo'ldi. Telefon qilishaveradi. Bo'ldi, shu nomerga bemalol telefon qilib olasizlar. Mashina qaytdiki? Farg'ona. Toshkentga. Toshkentga. Bo'ldi, xo'p akajon. Bozoringizga salomat.